Bilmayman, vazirlar hammasi, men uyda. Mana. Umuman yurolmasdan kelib, mana bemalol yuryapsiz, mana, Allohga shukur. Shukur Alloh. Bemalol yurilyapti, mana. Hassasiz yuryapti. Men o'g'lingizga jo'natib yuboramanda, bir xursand bo'ladi. Yo'q, ularga yuborma. Ha, bo'pti, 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 yubormaymiz. Aql aytmas ekanmiz, faqat o'zimiz bilsak bo'ldi. Bo'pti. Aytmaylik. O'g'illaringizga aytmaymiz. U borsangiz o'zi hayron qolishadi, yurganingizni ko'rishib. Syurpriz qilib kirib bormoq. Ha, syurpriz qilib kirib borsanglar, hayron qolishadi. Doktorlaringiz ham kimda davolandingiz, qanday oyoqqa turib ketdingiz deb hayron qoladida, xudo xohlasa. Yurmasdan, umuman yurmasdilarda. Shu to'shakda bundoq turardilar, qayta o'tirardilar, xolosda. Qay narsa qilolmasdilarda. Hassa yurganimni ko'rdinglar, birinchi kelgan kuninglar hassada qanoq yurdilar. Moshina, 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 moshina bo'lib qaltirab yuruvdilar. Mana shunchalikda, mana shunchalikda. Shukur. Shifo bersin. Yana ikkinchi kursda olsangiz, xudo xohlasa, qaddi qomatingiz ham ko'tarilib, tekkizlanib, bemalol oldingi holatda yuradigan bo'lib qolasiz, inshaalloh.